Eng birinchi Santinoda, keyin qolganlarda ko'rishinglar mumkin. Shunaqa необычный, shunaqa chiroyli servizlarimiz kelgan. Качество larni mana o'zinglar ko'rsanglar bo'ladi. Premium darajada qilingan. Ishoninglar, bunaqa dizaynni hech qayerda ko'rmaysizlar. Набор imiz 6 kishiligi 46 ta predmet bo'ladi. Qaranglar buni yonishini. Shunaqa kosalari bor. Kosalarni ham formalari juda ham chiroyli, juda ham необычный qilingan. Kosasi bilan piylasini formalari bir xilda. Qaranglar chiroyliligini. Ichlariga shunaqa dekorlar qilingani shunaqa chiroyli ko'rinadi. Чашка блюдца lari ham набор ichida 6 ta, dizaynlari идеально qilingan. Buni bemalol oshxonangizga moslab xarid qilsangiz bo'ladi. Avvalidan ikkita, shunaqa chuqur салатница sidan to'rtta va объемный choynagidan bitta bo'ladi. O'zini shunaqa tuzdonlari ham bo'ladi. Premium качество dagi набор imizni оптом ga xarid qiladigan mijozlarimiz uchun alohida прайс larimiz bor. Bemalol Chinni bozor 3 qator 37 do'konga kelaverasizlar.